assalomu alaykum sizni kanalimizda ko'rib turganimdan xursandman agar siz bizning usifull time kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmang layk bosishni ham unutmang agar sizga qiziqroq mavzu haqida ma'lumotlar kerak bo'lsa kommentariyada yozib qoldiring va biz keyingi videolarimizda o'sha şey mavzu haqida videolar chiqaramiz va bugun biz sizlar bilan bejizga men boya kanalimga mercedes benz haqida ho joylamadim bugun biz sizlar bilan nemischa sifat timsoli mercedes benzning muvaffaqatli tarixi haqida gaplashamiz 19. to'qqizinchi asrning oxirlarida germaniyalik ikki ixtirochi karl benz va Gottlieb Daimler o'z mashinalarini yaratishdi ular dastlab o'zaro raqobatchi edi chunki har ikkala ixtirochining o'zining avto biznesiga asos solgandi bir ming to'qqiz yuz yigirma oltinchi yildagi hamkorlik yirik tarixiy kelishuv bo'ldi va mercedes benz kompaniyasi faoliyat boshladi mercedes brendining nomi undan avvalroq kelib chiqqan bir ming to'qqiz yuz birinchi yilda biznesmen emil yelie qizi mercedesning tug'ilgan kuniga sport avtomobili sovg'a qilishni niyat qilib daymlerdan shu nom bilan mashina yaratishni so'raydi 35 ot kuchiga ega avtomobil muvaffaqiyatli chiqadi va uni seriyali ishlab chiqarishga qaror qilishadi Mercedes nomi esa shundan beri tillardan tushmaydi. Daimler va benz hamkorligi avtomobil sanoatida eng uzoq davom etgan sheriklik hisoblanadi ayni paytda Mercedes-Benz Daimler AG consen tarkibidagi kompaniyadir kapitali 74 to'rt milliard yevroni tashkil qiladi va umumiy aylanmaning ellik foizi aynan mercedesga tegishli mercedes benz logotiplar tarixi uch qirrali yulduzni ko'rganingizda hayolingizga nima keladi bu savolga avtomobildan xabari yo'q odam ham javob bera oladi bu mercedes kompaniya avtotransport vositalaridan tashqari samolyotlar va kemalar uchun motorlar ehtiyot qismlar ham ishlab chiqarganligi sababli logotipdagi uch qirrali yulduz samoda suvda va yerda insonlarga xizmat qiluvchi brend ramzi hisoblanadi belgining sodda va esda qolarli dizayni uni butun dunyoda unutilmas va taniqli qilib qo'yadi urush davridagi inqiroz 1941 yilda ikkinchi jahon urushi boshlandi butun dunyo inqirozni boshdan kechirdi kompaniya faoliyati ham bu qattiq ta'sir qildi hatto yopilish arafasiga kelib qoldi 1945 yilda Mercedes zavodlari bombalar ostida butunlay vayron bo'ldi ammo kompaniya izlanishdan to'xtamadi 1947 yilda germaniya kansleri konrad Adenauer uchun yaratilgan mercedes uch yuz modeldagi limuzin avvalgi modellardan tubdan farq qildi va nemis mashinarining shuhratini qaytara boshladi mers hozirgi kunda o'tgan bir yuz o'ttiz besh yil davomida kompaniya yuqori sifatli avtotransport vositalari avtobuslar samolyotlar va kemalar uchun ehtiyot qismlar ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi ayniqsa avtomobillar borasida o'zining omadli loyihalarini amalga oshira oldi ikki ming o'n oltinchi yilda mercedes benz qirq uch butun o'ndan besh milliard dollarga baholanib toyotadan keyingi ikkinchi o'rinda edi ammo kompaniya ikki ming o'n to'qqizinchi yilga kelib oltmish butun o'ndan to'rt milliard dollargacha baholandi va birinchi o'ringa chiqib oldi dunyoning eng qimmat brendiga aylangan mercedes modellari hashamat ishonch kuch va hurmat ramzi hisoblanadi mercedesning omad kalitlaridan biri u har doim klassik dizayn va eng zamonaviy interyerni birlashtira olardi mercedesning ommalashuviga yana bir asosiy sabab uning narxi oddiy iste'molchi uchun ham qulay bo'lib elita uchun ham tinimsiz yangi eksklyuziv modellar taqdim etib borilardi reklamalari ham yorqinligi va ijodkorligi bilan ajralib turadi kompaniya marketingga katta e'tibor qaratadi marketing uchun xarajatlarni hech qachon ochiqlamagan bo'lsada mercedesning formula birdagi jamoasi rahbari totovolfing aytishicha jamoaning poygada ishtirok etishi uchun darner konsern aylanmasining 10% foizi sarflanadi gigat kompaniya bir yillik faoliyat davomida brend o'zining raqobatdoshligini saqlab qolish haqiqiy shedevrni taqdim etish uchun texnik imkoniyatlarni muntazam oshiradi shu maqsadda yo'lga qo'yilgan aqlli avtolar buni isbotidi avtomobil bozorida lider bo'lmish mercedesning c klassdagi modellari ginnes rekordlar kitobida eng chidamli avtomobil sifatida tarixga kiritilgan tarixda eng ko'p sotilgan avtomobillar reytingida ham aynan c klassdagi avtomobillar o'n milliondan ortiq sotilgani bilan o'rin egallagan mercedes kompaniyasida hozirda bir yuz ellik ikki mingdan ortiq odam ishlaydi kompaniya erishgan yutuqlar barchasi xodimlar tufayli deb biladi va rahbariyat ular uchun barcha sharoitni yaratadi masalan xodimlar uchun taqdim etilgan ijtimoiy paketda bepul tibbiy xizmat sug'urtalar til o'rganish va o'qish uchun to'lovlar bepul ovqatlanish kiritilgan xodim o'zini yuqori sifatli mahsulot ishlab chiqaruvchi sifatida his qilish ish beruvchi uchun üçü muhim 1997 yildan buyon mercedes kompaniyasida yo'lga qo'yilgan tizimga ko'ra xodimlar har bir yaxshi ishi uchun mukofotlanadi misol uchun bir yilda konsernda faqatgina yuqori klassdagi avtomobillar sotuvidan 13 milliard yevro daromad qilgan va rahbariyat shu daromadning bir qismini konsernda ishlaydigan 130 mingdan ortiq ishchilarning har biriga 5400 yevrodan mukofot sifatida ulashgan balki shular sabab kompaniya 2017, 2019 va 2020 ming yillarda eng jozibali ish beruvchi sifatida tan olingan 2019 yilda kompaniya 173 milliard yevro daromad qilgan edi pandemiya sabab ko'rsatkich 2020 yilda 154 milliard yevroni tashkil qildi ko'rish <görüş> mumkinki kompaniyaning yengil avtomobillar va tijorat transport vositalari sotuvi o'n besh foizga kamaygan ammo urush davridagi inqirozni yengib o'tgan mersedes uchun bu qiyin ish emas edi pandemiya sharoitida ham kompaniya ish suratini pasaytirmaslik uchun avtomobil konveyer usulida yetkazib berish xizmatini dunyoda birinchilardan bo'lib yo'lga qo'ydi mercedes zavodlari germaniya avstriya aqsh braziliya xitoy malayziya turkiya rossiya janubiy afrika vengriya kabi ko'p davlatlarda avtomobil ishlab chiqarmoqda mercedes zamon bilan hamnafas bo'lishni yaxshi ko'radi va shunga intiladi hozirda u ekologik tejomkor avtomobillar ishlab chiqarish uchun tadqiqotlar olib bormoqda va buni yo'lga qo'yish uchun 14.5 milliard yevro sarmoya kiritgan faktlar o'z tarixi davomida Mercedes kompaniyasi avtopoygalar uchun avtokarlar ya'ni poyga modellarini ham taqdim etgan bu bilan ishlab chiqaruvchilar nemis mashinasining texnik imkoniyatlarini namoyish etgan 1930-1950 yillardagi avtopoygalar davri Mercedes uchun modellari sabab kumush o'qlar erasi degan nom oldi 1938 yilda yaratilgan 770 modelidan shaxsan Adolf Hitler foydalangan sovet respublikalarida san'atkor vladimir visotskiy o'zining mercedesda avtohalokatga uchraganini eslashadi juda tez boshqarish oqibatida avtomobil 17 yetti marta ag'dariladi va visotskiy omon qoladi tiri qolish mo'jiza bo'lgan bu vaziyat avtomobilning qanchalik xavfsiz va mukammal ekanidan dalolat beradi apple asoschisi stiv jobs har doim mercedes haydagan va u kompaniya bilan tuzgan shartnomaga ko'ra har 6 oyda u yangi avtomobil olgan avtopoygalar qurol yetti karra jahon chempion mixail Schumacher formuladagi faoliyatini Mercedes bilan yakunlagan urushdan so'ng ishlab chiqarilgan eshiklar tepaga ko'tariladigan 300 cl modeli elvis Presley va merlin monroning sevimlisiga aylangan edi bu mashina 20 asrning eng yaxshi sport avtomobili deb tan olingan 2002 yilda kompaniya o'zining xususiy jurnalini 2007 yilda esa televideniyasini ishga tushirgan Mercedes tarixi yorqin voqealarga boy va butun dunyo avtomobilsozlik sanoatining bo'lib qolaveradi butun dunyo bu taniqli brend ostida faqat yuqori sifatli va elita transport mahsulotlari ishlab chiqarilishga o'rganib qolgan azizlar bizda hozircha faqat shular videoga layk like bosishni unutmang kanalimizga podpiska bosmagan bo'lsangiz podpiska bosishni ham unutmang